Xalqimizda düşman dost orasidan chiqadi degan gap bor. Na qadar topib aytilgan gap. Qoraqalpog'iston Respublikasining Nukus tumani Samanboy ovul fuqarolar yig'inida yashovchi shaxs oqaroqning kasofati tufayli 10 yil bir maktabda o'qigan sinfdoshini o'ldirib qo'ydi. Bugungi ko'rsatuvimizda Nukus tumanida sodir bo'lgan qotillik jinoyati tafsilotlari haqida hikoya qilamiz. Avgust kuni Nukus tuman ichki ishlar bo'limiga xabar qilishdi. Samanboy ovul fuqarolar yig'ini 5 sag'a ko'chasi 22-uyda yashovchi Nag'ishboy Utemisov mahalladoshi Oybek Joldosovni pichoqlab qo'yibdi. Tezkor tergov guruhi zudlik bilan voqea joyiga yetib borishdi. Utemisov o'zining do'stlari bilan, ya'ni Kalinov Davlat Murod, Sergey Vanisyanlar bilan juda ko'p miqdorda spirtli ichimliklarni iste'mol qilib, so'ng ko'chaga chiqishadi va Nag'ishboy Utemisov o'zining maktabdosh do'sti Aybek Joldasovni ko'rib, uni to'xtatib unga haqoratli so'zlar bilan shanini kamsitib, haqoratlab, so'ng o'zaro kelib chiqqan janjal oqibatida uni qasddan o'ldirish maqsadida uyiga kirib, oshxona pichog'ini olib chiqadi va ketayotgan Aybek Joldosovning orqa ko'krak qismiga 5 marotaba ushbu pichoq bilan urib, tan jarohati yetkazadi. Shundan so'ng Aybek Joldosovning do'stlari zudlik bilan uni tuman tibbiyot birlashmasiga yetkazib, kasalxonaga yotqizadi. Mazkur holat yuzasidan zudlik bilan Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismi, ya'ni qasddan odam o'ldirish jinoyati sodir bo'lganligi uchun jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlariga kirishiladi. Xalqimizda yomonga yondashsang balosi yuqar, qozonga yaqin yursang qorasi degan gap bor. Bu degani yomon seni yo'ldan adashtiradi, halokatga yetaklaydi deganidir. Ha, yomonga yo'ldosh hamtovoqlar o'z do'sti tomonidan pichoqlab qo'yilgan Oybek Joldosovning hayotini saqlab qolish uchun Nukus tuman tez tibbiy yordam bo'limiga olib borishadi. Ammo ko'rsatilgan tibbiy yordamlarga qaramay shifoxonamizga Samanbay Apoja turg'uni 1988 yil tug'ilgan Joldosov Aybek degan noqos kelib tushdi. Nohasi kanaqta jagdayi qatta ağır. Nohasi körgönümüzde kökürü kapasının arka tamamından 5 yerden pişaktan jarakatlanganını gördük. Ben de şokta geldi, yardım körsetildi, operasyon kılındı. Bırak oğan karınbay, o nohas ölümden öttü. Pişak jarakat 5 de yerden ukban teş taşağında. Şu bilen ölümden öttü. Nag'ishboy Utemisov qayta-qayta sudlanib ham o'ziga tegishli xulosa chiqarib olmadi. U qarindoshlariga, mahalladosh do'stlariga qamalib kelganini pesha qilib, ichkilik va tamaki chekib kun kechirishni odat qilib oladi. Xalq naqlida aytilganidek, o'tganni o'rog'ini, qaytganning ketmonini olib qo'ya boshlaydi. Nag'ishboy Utemisov borgan joyda urush, janjal bo'ladi. O'z navbatida Nag'ishboyga hamtovoq bo'lganlar ham o'ziga o'xshagan bezori, aroqxo'r, ishyoqmas va takasaltang shaxslardir. 1988 yil tug'ilgan Utemisov Nag'ishboy Ahabayevich so'm mahallada yashovchi, o'zining tanisi, maktabda birga o'qigan do'sti, jo'rasi Joldosov Aybek bilan spirtli ichimlik ichgan holda Masxonda bir-birimen söz alısıp, so köşenin, jasov köşesinin ortasında bir-birimenin urusqan. Hem de bu ülken janjal kelip çıkkan. Bunun janjal neticesinde
мәс қалдағы Өтемісов Нағашбай өзінің үйінен асқана пышағын алып шығып, со танысы жолдас Айбектің беліне, арқа тарапына, денесінің арқа тарапына, алғы тарапына бірнеше мәрте тығып, оны қастан өлтірген. Енді бұл жинаят келіп шығуының себебі Өтемісов Нағашбай алдын 2008 жылы Жинаят кодексінің 97-ші статьясы, яғни қастан адам өлтіру статьясымен 8 жылға азаттықтан айырылып, сотланып, қазіргі уақытта пробация қызметінде жазаны өтеп отырған болса да, өзін тиесілі жұмақ шығармастан және қастан адам өлтіру жинаятына қол ұрған. Ха, Нағашбай Өтемісов айны Навқұран яшыны қайта-қайта сабық панжаралар ортада өткізді. Navqiron yosh deganda aslida insonning ayni kuchga to'lgan davri 20-30 yoshlar oralig'idagi vaqt tushuniladi. Bu davrda aql idrokli odam o'zining insoniy fazilatlari bilan jamiyatda o'rin va mavqeiga erishadi. Kelajagiga mustahkam poydevor qo'yadi. Yomon odatlardan tiyilib mas'uliyat, burch degan tushunchalar mohiyatini chuqur anglaydi. Biroq Nag'ishboy Utemisov yigit bo'lib biror kasbkorning boshini tutmadi. 1-2 bor ish bahonasida chet ellarga borib keldi, bo'lmadi. Xalq naqlida aytilganidek, xo'roz hamma joyda bir xil qichqiradi. Ish yoqmas, takasaltang, qo'lida hunari yo'q yigit qayerga ham sig'ardi. Topganini aroqqa almashib, 1-2 bo'lmay qaytib keldi. Ota-onasi odam bo'lsin deb Nag'ishboyni uylantirib qo'yishdi. Ama juda bir aşınarlıcaday oldu. Ballar yetim kaldı. Ana jaqtanan ballar yetim kaldı. Bala şağası ömürlük joldası yetim kaldı. Qiyin aşıranı jaqday boldu so günü. Birinci nöbette mına iblistin jolu mına şaytan araq içken. So günü birge özünün jorası menen birgelikte araq içken mas halında bolgan. Бірақ ол арақ ішпеген уақытлары бұндай жаңағы сәлемі, жасыл көлдерге, жас кішіге құрметі, өзі спортсмен бала еді ол. Спортқа кішкене бала уақытынан бастап райондық, республикалық жаңағы мұсабақаларға барып жақсы нәтижелер көрсетіп жүріп еді. Бұның себебі бірінші нәубетте сол арақ ішкен, һәм екеуі бір класта оқығаннан кейін екеуі сол екінші жігітте мәс халында болған, бір-бірімен сөз алысып, сол етідегі мен сені ұраман, мен сені күшлімен дегендей бір-бірімен сөз алысқан. Өзі сол Нағашбайдың үйінің жанында болған уақия. Сол жерде өзінің мына күші жетпегеннен кейін үйінен барып, сол асханадан, кухнядан барып пышақ алып шығып, өзінің жорасына пышақпен ұрып өлтіріп қойған. Келешекте осындай жинаятларды садыр етпесілігін алдын алу бойынша ішкі істер бөлімі, пробация бөлімі қызметкерімен біргелікте әр ай сайын бірнеше мәртелеп үйінде өзіменен, шаңырақ ағзаларыменен бірқанша сөйлесу өткергенбіз. Бұл бойынша бірқанша түсінік жұмыстарын алып бардық. Дегенменен де сол жинаят 19-ші жыл 21 август күні садыр болды. Бұлар ортасында өзара келіспеушілік бір класта оқыған алдынан болған. Енді сол күні екеуі мәслігі себепті ұшырасып қалған, сол өтеме Нағашбайдың үйінің алдында екеуі өзара келіспеушілік ақыбетінде жанжалдасқан. Бірақ сол күні енді мәслігі себепті осы күші жетпегендігі себепті қандайдыр өзінің қастын аламан деген оймен жинаят садыр еткен болса керек. Бұл екеуін де назаратқа қадағалауға алғанбыз. Нағашбайды сол жердегі азық ауқат магазиніне қарауыл етіп жұмысқа орналастырдық. Айбекпенен әр ай сайын профилактика жұмыстарын алып бардым. Профилактика қазіргі күнде өткеріліп жатқан, әр аптаның пейшенбі күні өткерілетін профилактика күні мінәсәбетіменен біздер профилактика есапта тұрған бұқараларменен сәубетлесу, үйлеріне барып шаңырақ ағзаларыменен керек болса жұмыс орнында адамдармен біргелікті жұмыстар алып барамыз дегенменен де сол жинаят садыр болды. Бір француз файлософы ішкілік қамоққонаны толдырып тұрушы қызметкордыр деп айтқан екен. Нақотки қаммасыға ақ арақтың кесафаты себепші болса. Нақотки Нағашбай Өтемісов жамоат жойда спиртлі ішімлік ішіп қолыға пышақ алса. Мектептош жорасының хаятыға тажавуз қылса. Йоқ-йоқ,
Buning hammasi insonning qanday muhitda tarbiya olganiga bog'liq. Ma'naviyatli, madaniyatli kishilarning farzandlari aslo qo'lini qonga botirmaydi. Ichkilik, fahsh, ayshu ishrat ko'chasiga kirmaydi. Mahalla ko'y oldida sharmanda yu sharmisor bo'lmaydi. Ammo Nag'ishboy Utemisov yashagan ovul odamlari, el kayvoniylari vaqtida ichkilikka rujuq qo'ygan yigitni o'z tarbiyasiga olganida, tartibga chaqirganida, tuman ichki ishlar bo'limining probatsiya guruhi faqat qog'ozlardagina yo'qlov qilmay, amaliy ishlar qilganida, yuqoridagi kabi fojianing oldi olinarmidi? Osı jinayet akıbetinde Utemisov Nag'ishboydun karşısına Özbekistan Respublikası Jinayet Kodeksinin 97 statyası 2-ci bölümü VJ bandlerimen jinayet kozgatılıp jinayetse tesil tartibde mazmunu körüp çıkuu üçin sutka berildi. İçkilik bozlik illat. Ha. Yomon illatga yondashishning oqibati hamisha g'am kulfat bilan yakun topgan. Bu hayot haqiqatini yuqoridagi kabi fojialar ko'p bor. U yoki bu ko'rinishda isbotlab turibdi. Ichkilik illatiga yo'liqqan Nag'ishboy Utemisovning jinoiy qilmishidan qanchadan qancha odamlar jabr ko'rdi. Qarindosh urug'lar aziyat chekishdi. Ikki oilaning farzandlari chirqillab qoldi. Afsus. Shu o'rinda marhum Oybek Joldosovning harakatlarini ham aslo oqlab bo'lmaydi. U ham keyingi paytlarda ichkilikka rujuq qo'yib, qamalganini dag'dag'a qilib, odamlar tinchligini buzib kelayotgandi. Ela toqsoqollari qolaversa, profilaktika nazirlari fojia sodir bo'lguncha tomoshabin bo'lib turishdi. Mahallada ichkilikka rujuq qo'ygan odamlar ko'payib ketayotganidan zarracha tashvishlanmadi. Uning oldini olishga harakat qilishmadi. Qoraqalpog'iston Respublikasi jinoyat ishlari bo'yicha sud tarafidan 2020 yil 27 yanvar kungi hukm bilan O'zbekiston Respublikasi jinoyat kodeksining 97 statyasi 2 qismi J, L, R bandlari bilan ayblanib sudlangan Utemisov Nag'ishboy Og'abayevning qarshisida jinoyat ishi ko'rib chiqilib, hamda sol statya bilan sudlanishi Utemisov Nag'ishboyga 15 yil muddatga erkinlik ayiruv jazosi tayinlandi. Hamda tayinlangan jazoga Qoraqalpog'iston Respublikasi jinoyat ishlari bo'yicha sudning 9 noyabr 2010 yilgi hukmi bilan jazosi tayinlangan jazosining ozodlikdan mahrum qilish jazosining o'telmagan 3 yil 2 kun ozodlikdan mahrum qilish jazosi jinoyat kodeksining 60 statyasiga asos 15 yil 6 ay muddatga erkinlik ayiruv jazosi tayinlandi. Hamda Utemisovga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 34-chi statyasiga asos o'ta xavfli retsidivist deb topilib, jazoni arnavli maxsus koloniyada o'tuv jazosi belgilandi. Mehru muruvvat. Bugun bu so'zlar kimlar uchun oliy tuyg'ulardan birini anglatsa, yana birovlar bu so'zlarni istehzoli kulgu bilan tilga oladi. Aslida u insonning ma'naviy olami boy dunyo qarashini namoyon etadi. Lekin zamon shiddat bilan taraqqiy etib borgani sari insoniyat qalbi qashshoqlashib borayotgandek go'yo. Odamlar orasida oriyat, g'urur, andisha, mehr oqibat tuyg'ulari qadri pasayib boryapti nazarimizda. Insonlar orasida mehrning yo'qolishi esa mana shunday mudhish voqealarga sabab bo'laveradi.